بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز قدردان برادرلر، أكو كأبا سنجلر، بغن سيزلر بلن بر موضوع أطراف دا سقراق مختصر شكل دا صحبت لشيش، خلاصلر أليش، منفعتلر حاصل قلش اچون يغلب اتربنس. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham barchalarimizga manfaatli, dunyo oxiratimiz uchun ajr darajotga sabab bo'ladigan suhbatlardan bo'lishini nasib qilsin. Qalblarimizni riyodan, amallarimizni sum'adan, ujubdan Alloh taolo o'zi muhofaza qilsin. Amallarimizga ixlos ne'matini, qalblarimizni xolislik, samimiyatlik ne'matini Alloh taolo o'zi ziynatlasin. Mavzu o'sha musannif Adham bilan Adham Atajanov degan ikkita bolaning ikki tarafdan yozgan gapi to'g'risida savol ko'paydi. Mana o'zimga kelgan edi, lekin buni post qilib qo'yishib, bu mavzu to'g'risida ularning gaplarini ya'ni shaxsiy tushunchalari bilan qo'llab-quvvatlayotgan odamlarni fikri uchraganim uchun o'shalarga bir ilmiy asosda suhbat qilib bermoqchiman. Avvalo din, hammamizni o'rtamizdagi din, Qur'on, sunnat, hammamizga kelgan din, amal qilishimiz kerak bo'lgan manba Qur'on, sunnat. Xullas, musannif Adhamni eskidan, qadimdan bunga o'xshagan ishlarni qilib kelayotganligini aytib kelayotgan edim. Musannif Adhamni tarbiyasini topib, rahim turdilar dunyoga kelganligini avvaldan ogohlantirgan edim. Musannif Adhamning mana shu uslubi xiyonat fikrlarini xolislik kisvasi ostida, xolislik niqobi ostida tarqatishligi islom ummatining faqat va faqat fasodiga xizmat qilishligini ogohlantirgan edim. Buni qabul qilganlar ko'p, 180, ba'zan 190 odam qabul qiladi. 10% shaxsiy tushunchasi yo'q, faqatgina seni dushmaning meni do'stim qabilida amal qiladigan odamlar bor. Ular o'sha qalblaridagi shaxsiy adovatlarini halal berishi oqibatida mana bunaqa durumga tushadi, ya'ni vaziyatga. Musannif Adham aytayaptiki, arab tilini bilmagan odam dindan gapirmasin degan gap noto'g'ri demoqchi. Arab tilini bilmasa ham dindan haqiqatni gapirsa bo'laveradi. Umumiy ma'noda gapiryapti va aytayaptiki, birorta rabboniy olimning suhbatini eshitib, Qur'on va sunnatga muvofiq keladigan gapni gapirsa bo'laveradi. Yozuv, chizuv, gap, yo'nalish, gapning siyoqi, oqimi juda xolislikka o'xshab ko'rinadi bir qaraganda. Lekin yaxshilab nazar solgan odam bu joyda xiyonat fikrlari gap ichiga ekilganligini bilmaydi. Birinchidan, gapingiz Qur'on va sunnatga to'g'ri kelishligini nima bilan o'lchaysiz degan savolga javob yo'q. Gapingiz Qur'on va sunnatga to'g'ri kelishligini o'lchovi ham ilm bo'ladi. O'sha ilm yo'qligi uchun uni dindan gapirishligi joiz emasligini bildiradi. Undan tashqari rabboniy olimlardan eshitgan gapini degan gapni aytib ketyapti. Rabboniy olimlar kim? O'sha faqat islom ummatiga qarshi gaplarni gapirayotgan, musulmonlar ichida ixtiloflarga sabab bo'ladigan mavzularni ko'tarayotganlarni rabboniy olim desangiz, unda ish yanada chalkashadi. 99% musulmonlarga 1% chiqib olgan o'zini rabboniy deb e'lon qilgan odamlar ixtilof qilishadi. Ularga ergashgan bechora musulmon birodarlarimiz na dunyosida to'g'ri yo'lni topa olmaydi, na oxiratida bu aytayotgan gapiga javob berish uchun dalili yo'q. Burhoni yo'q, hujjati yo'q. Ular ikkala tarafdan qiynaladi. Yana aytayaptiki, musannif Adham dinni bilmagan, tilni bilmagan, shariatni tushunmagan odam bu darajada aytmayapti-yu, lekin
tilni bilmagan odam, arab tilini bilmagan odam dindan gapirishi mumkin emas degan gapga yarimta ham hujjat keltira olmaydi, deyapti. Bu gap to'g'rimi desa, bu gapning bir jihati to'g'ri. Bir jihati, ya'ni odob axloqdan gapirish, dinning haq ekanligi to'g'risidagi da'vat, dinga da'vat qilish, haromni ochiq oydin harom bo'lgan narsani harom deyish, mutlaq mujtahidlar o'rtasida ixtilof bo'lmagan, aynan din masalasida hamma bir teng ravishda amal qilishi lozim bo'lgan masalalarda gap yo'q. Buni hech kim, hech bitta ahli ilm yoki hech bitta talibi ilm haq da'vosidagi odam bu gapni gapirmaydi. Albatta, dindan hamma gapiraveradi. Aroqni harom deyishlik uchun kimdandir hujjat olish shart emas. Besh vaqt namoz farz deyishlik uchun kimdandir hujjat olish shart emas. Dalil olish shart emas. Besh vaqt namozni farz ekanligiga yoki Ramazonning farz ekanligiga kimdandir hujjat so'rab olish shart emas. Bular barchasi shariat, din bunga amal qilishlikda barchamiz nimamiz? Tengmiz, barobarmiz. Lekin bu joyda masalaning bu jihatdan og'ir tomoni bor. Og'ir tomoni nima? Ya'ni mashalloh. Dindan hamma gapiraverishi kerak degan masalani qo'zg'ayotganda bu joyda aqida masalalari bor. Katta-katta mujtahidlar tomonidan ixtilof qilingan masalalar bor. Mujtahidlar tomonidan ixtilof qilingan. Alloh subhanahu va taoloning asmo sifatlari to'g'risidagi masalalar bor. Bu masalada aqidada mazhab uchga bo'lingan mazhab ulamolarining fikrlari bor. Va mavzu o'rni keladimi, kelmaydimi? Ba'zan haqiqat deb gapirayotgan gapingiz shariatga to'g'ri keladimi? O'sha o'rinda bularni ajratib o'tirmasdan men ahli ilmman deyishlik da'vosi bilan xohlagan gapini gapirishga haqqi yo'q. Bu joyda yana boshqa masala bor. Bu din shariat nuqtai nazaridan ulamolarni, ya'ni mavjud bo'lgan umrini, hayotini dinga bag'ishlagan musulmonlar ichidagi peshvo ulamolarning ilmlarini obro'sizlantirish bor. Ilmlarini obro'sizlantirish. Ya'ni Rahim Turdi ham chiqib gapiraversin dindan, Abdurahim Shoshiyga o'xshab troll bo'lib olib, dinga dushmanlik qilishlik uchun imkoniyat ochishi bor buni orqasida. Musulmonlarni mutlaqo dinlarini o'yin qilishlik uchun Musannif Adham katta fatvoni beryapti. O'zi Musannif Adham kim? Shariatni to'g'ri tushunadimi? Yuzma-yuz gaplashib ko'rsangiz, shariatni to'g'ri tushunadigan bola emas. Shariatni to'g'ri tushunadigan bola emas. Yuzma-yuz gaplashib ko'rsangiz. Shuning uchun yuzma-yuz gaplasha olmaydi. Yarimta hujjat keltira olmaydi deyish bu ko'zboylag'ichlarning gapi. Mana qo'limga qarab turing, buni siz ko'ra olmaysiz deydi, qo'lini orqasidan karta chiqaradi. Bu sirni topib olganingizdan keyin irshayib turaveradi. Ha, to'g'ri, men ko'z boyladim deb. Xuddi shunaqa musannif adamlarning ishi. Xo'p, yarimta ham hujjat yo'qmi? Dinni, shariatni bilmagan odam gapirsa bo'laverishligin haromligiga. Yo'qmi yarimta ham? Nimaga yarimta? Tiqilib yotibdi, tiqilib. Nechtasini keltiray? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ikkita o'rinda. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun dedi. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasanglar, zikr ahlidan so'ranglar dedi. Bilmagan odamga dindan gapiringlar demadi. Qur'onda Alloh taolo bilmagan odamni biladigandan so'rashga buyurdi. So'rashga ahla zikrdan murod tirik shaxslar u yoki tirik shaxslarning rivoyatlarini qabul qiladigan tirik shaxslar. Kitobni o'zidan so'ra degani yo'q. Qur'onni o'zini o'qib xohlagan gapni gapiraver degani yo'q. Hadisni o'qib xohlagan gapni gapiraver degani yo'q. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun dedi. Bilmasanglar, biladiganlardan so'ranglar dedi. Bu birinchi dalil, Qur'oni Karimda sobit bo'lgan dalil. Umumiyroq dalil, lekin men xoh xususiylariga ham o'taman. An Abdurrahman ibn Abi Layla qol.
Adrakti 20 ve 100 min al-ansar min ashabi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ma minhum raclun yus'alu an şeyin illa vadda enne akhahu kefahu ve la yuhaddithu hadithen illa vadda enne akhahu kefahu. Abdurrahman ibn Abi Leyla, bu kişi tabi'ilerden. Aytadılar ki 200 ya 120 ta sahabeni gördüm. Ansarlardan, Medinelik ansar sahabelerden 120 ta sahabeni gördüm. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden. Ulardan bir kişi kilip mesele sorasa, o uşa meseleye tezde cevap verişini haklamasıdı. O nümana haklardı, başka bir bıradarı çünkü cevap ver varsa, yu, bundan göre ilimli ra adam cevap ver varsa, yu, bu mesuliyetke bu düşmese. Ularının uşa 120 ta sahabeden bir ortası hadis aytışlıkke şaşılmasıdı. Şayet şu aytmakçı bugün hadisini başka bir sahabe aytsa yu biraderi bu mesuliyetten kutulsa. Degen tabiyyetteki sahabeler. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sahabeleri. Hadır adham atacağını dinden yapırmakçı bu yaptı. Rahim turdu dinden yapır yaptı. Dinden. Yapırış ki hakkım var yaptı. Mir Rahmat dinden gapirishga haqqim bor deyapti. Makruhu tanzihi degan gapni gapira olmaydi. Mir Rahmat. Makruhu tanziya deyapti. Ya? Sahobalar 120 ta sahobani ko'rdim deyapti. Tabiiy. 120 ta sahoba hadis gapirmoqchi bo'lsa, xohlamasa ekan boshqa odam shu hadisni boshqa bir odam gapirsa-yu, men bundan behojat bo'lsam deyishar ekan. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de aytadı. A'udhu billahi minash-shaytanir-racim. Ya eyyuhannas, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban ve la tettebi'u khutuwati şeytan. İnnehu lekum aduvun mubin. İnna ye'murukum bis-su'i vel fahşai ve en tekulu ala Allahi ma la ta'lamun. Bana bu ayeti kerime ota muhum narsalarını bizge bildiradı. Dinde ilimsizlerce gapirayotgan odam ham kimgadir ergashayotgan bo'ladi. O'sha vahiyga ergashayotgan bo'ladi. Lekin u vahiy shaytonning vahiysi ekanligiga dalil bu. Dindan bilmasdan turib gapirayotgan odam ergashayapti, shaytonga ergashayapti, shaytonning vahiysiga ergashayapti. Ey insonlar, yer yuzidagi halol, toyyib, pokiza narsalardan yenglar. Şeytanın hutuvatlarına, şeytanın vasvaslarına, şeytanın vahiyisine ergeşmeyinler. Çünkü o açık aydın sizlerine düşmendir. Elbette o sizlerini yamallikke, fahşke büyüredi. Ve Allah doğrusu da bilmegen narsanlarını gapirişlikni, gapirtirişlikni haklaydı. Bana şu Bana şu ayetini delil kul ulamalar aytadı ki dinden, şeriyetten bilmesten gapirayotgan odam asasen şeytanın hutuvatlariga ergashgan odam. Musannif Adham Atajonovlarga mana bu ayet aytayotgan gaplarining hata ekanligiga üçüncü ya törtüncü, üçüncü delil. Hadisten bitti, Kur'an'dan bitti, yine bitti Kur'an'dan bitti, delil keltirdik. Hoş. Yarım da delil tapalmaydı diye duydu Musannif Adham. İlimsizlerce, ve en tekulu alallahi ma la ta'lamun, Allah doğrusu da, yani Allah doğrusu da degeni, Allah subhanahu ve ta'ala'dan keli yapken din hakkı da. Allah'ın sıfatları, isimleri, to'g'risidagi ham tushadi bu oyat. Lekin Alloh to'g'risida degani Alloh aytishi kerak bo'lgan masalalar borasida gapirayotgan odam Allohning nomidan gapirayotgan odam hisoblanadi. Uning ilmi bo'lmasa shaytonning xutuvatlariga ergashatgan bo'ladi. Demak Alloh to'g'risida, ya'ni Alloh to'g'risida degani din haqida. Dinni Alloh yuborgan bizga
va u dinni Alloh buyurgan yo'nalishda o'rganishimiz kerak va Alloh buyurgan tariqada unga amal qilishimiz kerak. Bu to'g'risida dindan xohlagan narsasini gapirishga xohlagan odamga yo'l ochayotgan odam Musannif Adham va Adham Otajonovga o'xshaganlar din nomidan xiyonatga yo'l ochayotgan odamlar. Chunki din nomidan bilmagan odam gapiraversin degani bu masalada tarixda hech kim ixtilof qilmagan. Bugun ikkita odam chiqdi. Islom tarixida ikki dona odam chiqdi. Dindan tilni bilmasa ham gapiraversin degan. Hatto birodarlar dindan islom dinidan gapirishlikda arab tilini bilmasdan turib shu din haqida gapiraman degan din dushmanlariga ham u dushmanlar ruxsat bermagan. Siz musulmonlar ichini qo'yavering. Mustashriqlar, orientalistlar bu ma'noda dinni ichidan o'rganib islom haqida gapirmoqchi bo'lganlari 100% barchasi u bartilt bo'lsin, shaxt bo'lsin, kim bo'lishdan qat'iy nazar arab tilini o'rgangan. Arab tilini o'rganib bu maydonda bu dinni asl manbasi bo'lgan Qur'onni tilini o'rganib keyin din haqida gapirgan. Ulamolar unga raddiya berishgan, uni u tilni bilib turib xiyonat qilgan joylariga. Lekin ularning ichida ham fransuz tilidan o'qib olib yoki tarjimani tafsir tarjimasini qo'yib olib turib dindan gapirganlarning birortasini gapi olinmagan ilmiy akademiyalarda. Chunki buni ilmiy asosga to'g'ri kelmaydi bu gap. Yana bitta dalil. Qur'oni Karimdan. Alloh taolo dinda bilmasdan gapirishlikni gunohlarning darajalarini sanaganda Allohga shirk keltirishdan ko'ra balantroq sanagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul innama harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayril haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala allohi ma la ta'lamun. A'rof surasi 33-chi oyat. Alloh taolo aytayaptiki, ayting ey Muhammad alayhissalom. Robbim fahsh ishlarni zohiri yu botinini harom qildi. Fahsh ishlar degani o'sha gunoh ishlarni fahshlari ochiq oydin bo'ladimi, oshkora yoki maxfiy bo'ladimi, harom qildi. Bu birinchi darajadagi gunohlarning birinchi darajasi bu. Darajalayapti Alloh taolo. Avval yengilidan boshlayapti. Val ism val bag'i, ism gunoh bu. Bag'i zinoga aytiladi yoki ochiq oydin zulmga aytiladi. Birovning haqqini ochiq oydin tortib olishlikka ham zulm deb aytiladi. Val bag'i bi g'ayril haqq, nohaqlarcha bir kishiga ochiq oydin zulm qilishlikni ham sanayapti. Fahish undan og'irroq gunoh, undan og'irroq zulm. 3-chi o'rinda va an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Allohga dalilsiz hujjatchi shirk keltirishlikni harom qildi. 3-chi o'rinda buni harom qildi. Darajasi og'ir bu shirkni. Ana undan keyin va an taqulu alallohi ma la ta'lamun. Alloh xususida bilmasdan gapirishlikni harom qildi. Qur'onga oyatga unaysizlarmi musannif adham? Musulmonmisizlar? Qur'on sizlar uchun hujjatmi? Alloh taolo shirkdan keyin, ya'ni shirkni ham sanayapti, birinchi fahshni sanadi, gunohni sanadi, zulmni sanadi, shirkni sanadi, undan ham og'ir deb oxiri Alloh xususida o'zi bilmagan narsani gapirishlikni harom qilganligini sanadi. Harroma dedi Alloh taolo, harom qildi buni. Borakanmi dalil? Alloh xususida bilmagan narsasini gapirish din borasida bilmaganni gapirish degani. Yana qaytib aytaman, din haqida ota-onaga yaxshilik qilish, adolatli bo'lish, haromdan saqlanish, zinoning haromligini aytish, bu narsalar din bu. Bularda ixtilof yo'q. Lekin din masalasida nozik, bu harom, bu halol. Ya'ni ixtilofli masalalarda. Mana bu to'g'ri, mana bu noto'g'ri. Palonchi adolatli, pistonchi zolim. Degan gaplarni gapirish yoki o'zining mavqifini mustahkamlash uchun
ustozlarının tercüme tafsir kitaplarından kesip alıp mana mening haqligimga bu dalil deyish Alloh to'g'risida tuhmat to'qiyotganga tenglashtirilyapti. Endi nima bo'ldi? Musannif Adham aniq bilaman bunaqa masalalarda yuzma-yuz kelib gaplashlikka ilmi ham, duhi ham yetadigan bola emas. Ko'rishgan paytimizda ba'zi o'rtamizdagi gaplarni har joyda gapirib yurganligi qulog'imga kelyapti. Davom etsin, lekin bu din bu. Din masalasida katta xolasidan kelgan fikrni o'rtaga tashlashlikka hech kimning haqqi yo'q. Ibn al-Qayyim rahimahulloh aynan mana shu oyatni aytgan ekanlar. Mana shu oyatni aytgan ekanlarki, birinchi Alloh taolo yengilni haromligini aytdi. Yengil fohish ishlar dedi. Ya'ni o'zi yengil emas, harom qilingan narsalarni yengilidan og'riga qarab yurdi dedi. Ibn al-Qayyim. Birinchi Qayyum emas, Qayyim. Birinchi fohishni harom dedi. Qul innama harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha va ma batan. Birinchi bu. Wal ithma wal baghi, gunoh va zulm, ikkinchi o'rinda hisanadi buni. Va an taqulu ala Alloh va an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultona. Sultona bo'lmagan, hujjati bo'lmagan o'rinda Allohga shirk keltirishni harom qildi. Ana undan keyin 4-chi eng og'ir gunohlar safida, shirkdan ham og'ir sifatida va an taqulu ala Allohi ma la ta'lamun dedi Ibn al-Qayyim. Endi kimni gapini olasizlar? Sizlarga yoqqani uchun, ko'zboylag'ichlik qilgani uchun o'zini xolis ko'rsatib, millatining, yurtining, vatanining, xalqining muammolarini ustidan kalaka qilganligi uchun ko'zingizga xolis ko'rinayotgan shu adhamayillarni gapini olasizmi? Yoki dinda, tarixda 100 yillar, 700 yillar mobaynida islom ummati gapiga quloq solib kelayotgan ulamolarni gapini olasizmi? Dalil keltira olmaydi. Biz mush dalil keltira olmasakimiz, yarimta dalil keltira olmasakamiz. Yarimta dalil emas, oyatlarni keltiryapmiz. Tugagani yo'q bu. Men hozir faqat oyat hadislarni o'zi bilan o'tirib yoki salafning suhbatini olib kelaman desam, bu kecha tongga otadi. Men suhbatni to'xtatmasdan davom ettirishim mumkin. Bu faxr ma'nosida aytayotganim yo'q. Dalillar shu darajada ko'pki, shu darajadagi dalillarni yo'q deya olish uchun insonda insof degan narsa qolmasligi kerak. Insof bo'lmagan odam gapiradi bu gapni. Tarixda aytayapman-ku, islom tarixi 1400 yildan beri, 1440 yil hijratga bo'ldi. 1440 yildan beri islom tarixida dinni bilmasdan turib Arab tilini tushunmasdan turib, mutlaq din haqida hamma gapiraversa bo'ladi degan gapni faqat 2 dona odam gapirgan. Bittasi Adham Atajonov, ikkinchisi Adham Musannif Adham. Boshqa odam yo'q tarixda. Hatto din dushmanlari ham bu gapni gapirmagan. Ular ham insof qilgan, ular ham insof bilan aytgan, "Yo, bu din Arab tilida, uni o'rganishimiz kerak" degan. Yuqorida 3-ta oyat keldi. Hadislarni keltirdik. Nabi sallallohu alayhi va sallamning din borasida, shariat borasida o'zlaridan o'zlari gapirmasliklariga buyruq bor payg'ambarga. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ijtihod qilishliklari bor, to'g'ri, ba'zi o'rinlarda diniy masalalarda ba'zi masalalarga ijtihod nazari bilan qaraganlar, Alloh taolo keyin o'sha nazar afzal bo'lmasa, ya'ni fazilatligu afzaliyat bo'lmasa, Alloh taolo uni to'g'rilagan. Va payg'ambarimizga Alloh taolo buyurganki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul ma as'alukum alayhi min ajr. Wa ma ana minal mutakallifin. In huwa illa zikrun lil alamin." وَلَا تَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينَ degan. Ayting ey Muhammad alayhisalom, aytayotgan da'vatimga, sizlarga yetkazayotgan diniy masalalarga, tavhid aqidasi da'vatiga hech sizlardan ajr mukofot so'ramayman.
sizlardan mukofot so'ramayman. Va ma ana minal mutakallifin. Men mutakallif emasman. Mutakallif degani o'zimda yo'q narsani bor qilib ko'rsatmayman degani. Mana shuni dalil qilib ulamolar aytadiki, ilmsiz odam ilm mavzusiga kirib gapirishligi harom. Hatto payg'ambar alayhi salatu vasallam vahiy bo'lmasa gapirmasdilar. Qanaqasiga bu musannif adahamlar eshigini ochyapti katta qilib. Bu toifalar musannif adham atajonov to'g'risida ozgina to'xtalaman. Adham atajonovda ilm yo'q. Adham atajonov mutlaqo so'z o'yini bilan hayot kechiryapti hozir shu masalalarda. Trollarga shular ruxsat beryapti. Abdulloh Zufar trollarning troll faoliyatlariga Qur'ondan dalil deb bir oyatni keltirib ruxsat beryapti. Bu oyat mutlaqo ularga ruxsat beradigan dalil emas. Nima bo'ldi? Troll bo'lib olib odamlarning ustida montaj ishlarini, tuhmat ishlarini, bo'xton ishlarini tarqatib faoliyat yurityapti. Qur'oni Karimda u nomi zikr qilinmagan rojul payg'ambarlarni da'vatini quvvatlash uchun kelgan odam edi. Bular trollga ruxsat berishdi, trollar hamma fahsh ishlarni qilishyapti. Shariat ruxsat bermagan ishlarni. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan mashhur mutawatir hadis bor. Sahihligida hech kim ixtilof qilmaydi. 80 ga yaqin sahoba rivoyat qilgan, Imom Buxoriyda 4 ta turuqda kelgan, Imom Muslimda 4 ta tariqada kelgan hadis bor. Imom Abu Dovudning matnlarida ham bor. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Kim mening nomimga qasddan alayya qarshimga o'zi qasddan yolg'on to'qsa, joyini jahannamdan tayyorlab olsin. O'tda qoladi, o'sha yerda qoladi degani. Yaxshilab o'rnashib olsin jahannamga. Bu hadisni keltirgan ulamolar hozirgi mavzuyimizga aloqador ma'nosini qo'llab-quvvatlab aytishganki, kimda kim dindan deb gapirsa-yu, payg'ambar alayhi salatu vasallamga yolg'on gapirib qo'yayotganligini o'zi tushunmaydi. Kimda kim dindan deb gapirsa, o'zi dindan yaxshi ma'lumoti bo'lmasa, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nisbatan yolg'on gapirib qo'yayotganligini bilmaydi va u jahannamdan joyini hozirlayotgan bo'ladi deb tafsir qilishgan bu. Bu hadisni sharhlaridan bittasi bu. Ya'ni mavzuyimizga aloqador bo'lgan. Yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan dindan o'zi e'tiborsiz bo'lgan odamlarni, ya'ni din masalasiga, diniy ilmlarga umrini, hayotini sarflamagan, kecha blogerlik qilib yurib, bugun boshqa bu blogerlik qilib yurish past ish emas. Umuman kecha sharbat sotib yurgan, bugun bo'yoqchilik qilayotgan, kecha svarchilik qilib yurgan odamlar dindan gapirishni boshlashligi, din masalasida odamlarning qoniga, obro'siga tajovuz qilish kerak, moliga tajovuz qilish kerak bo'lgan masalalarni gapirishligi qiyomat alomatlaridan ekanligi va bundan saqlanish lozimligi to'g'risida hadislar bor. Anabi Hurayrata radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sayati alannasi sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhdhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantaqu fiha ar-ruwaybidah qila wa ma ar-ruwaybidah qala ar-rajulu at-tafihu fi amri al-ammati wa 'inda at-tabarani as-safihu yantaqu fi amri al-ammati wa fi riwayatin al-fasiqu yatakallamu fi al-ammati sadaqa rasululloh. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Albatta yoki tez kunda odamlarning boshiga yolg'onchi yillar keladi. Yolg'onchi yillar. Tafsirida bir qancha turlari bor buni. Tez o'tib ketadigan yillar.
yoki ko'p narsa yolg'on ustiga quriladigan kunlar. U kunda nima bo'ladi? Yolg'onchi tasdiqlanadi. Yolg'onchini sodiq deyiladi. Sodiqni yolg'on deyiladi, yolg'onchi deyishadi. Xoyinga ishoniladi. Xoyinning xiyonat gaplariga ishoniladi. Ishonchli odamni xoin deyiladi. O'sha kunlari ruvaybizalar gapiradi. O'sha kunlarda ruvaybizalar gapiradi, dedilar. Shunda so'raldi. Ruvaybiza kim? Aytdilarki, ruvaybiza e'tiborsiz odamning omma to'g'risida gapirishi, dedilar. O'zi e'tibori yo'q, din shar'iy nuqtai nazardan kimdandir tazkiyasi yo'q, dindan gapirsa bo'lavurishligi to'g'risida hujjati yo'q. Tanimaydi hech kim. Ta'affa o'zi paskash degan ma'nosi ham bor. Lekin men paskash ma'nosiga urg'u bermayapman. E'tiborsiz odamlar. Bular shu ruvaybizalarga fatvo ochib beryapgan odamlar. Qiyomat alomati ekan. Qiyomat alomatini aktyorlarini rolini o'ynayapti. Musannif hadihamlar. Boshlanglar, gapiraveringlar, dindan xohlagan odam gapirsa bo'laveradi qilyapti. Umumiylashtiryapti buni. Lekin dindan gapirsa bo'laveradi degan gap xos bo'lsa, eyvalloh, bunga qo'shilamiz. Hech kim bunga ixtilof qilmaydi. Unga to'xtalmasligimizning sababi bu din bu. Ixtilofi yo'q, gapirsa bo'laveradi uni. Shuning uchun to'xtalmaydi unga odamlar. Lekin dindan gapirish hammaning ishi emas deganda nozik masalalar ko'zda tutilyapti. Tabaroniyning rivoyatida safih paskash bu ham, ya'ni ahmoq. Safih ahmoq. Safihni o'zi boshqa ma'nosi ham bor. Safih pulni farqiga bormaydigan odamga safih deydi. Arablarda qo'lga pul berib bo'lmaydi. Pulni bersangiz, pulni farqiga bormaydi. Ushnaqa odamlar ommaning ishidan gapirishni boshlaydi. Jamoat ishidan bosh gapiradi. Qiyomat alomatlarida. Yana bir rivoyatda fosiq. Fosiq ommaning ishidan gapiradi. Qiyomat alomatlaridan ekan. Endi mana shu masalalarda birodarlar, odamlarga qo'yib bersangiz, bular umumiylashtirib odamlarga fatvo beryapti. Gapirsa bo'laveradi deb. Buni orqasidan nimalar kelib chiqadi? Jihod masalalari, hijrat masalalari, odamning qoniga tegishli, moliga, irziga tegishli masalalar. Undan tashqari aqida masalalarida. Aqida masalalarida bu mavzularni ko'rdik. Bir odam bir bola chiqib olib turib, mavzuni o'rtaga tashlayapti va hamma shu masalada Alloh qayerda, osmonda, birinchi etajda turgan kampir 9-chi etajda turgan odamni Allohga yaqin deydi e'tiqodda, demak Alloh osmonda degan gaplarni tarqatishyapti. Bu gaplarning naqadar xatarli ekanligini biroz basirati bor, biroz insofi bor odam ko'rib bilib turibdi. 99% musulmonlar yo ash'ari yo maturidi. 99%. Mayli 98 deng, mayli 90% deng, bularni hammasini adashgan deyapti. Bu bilan nima kelib chiqadi? Musulmonlar o'rtasida dinni bilmasdan turib gapirish kelib chiqyapti. Shu mavzuni tushundingizmi degan odamdan hali birorta javob eshitganimiz yo'q. Tushungani yo'q. Tushunmagan, lekin dindan gapirishlikka jur'ati ya'ni yuksak. Bu xatarli ish. Imom Malikning ustozlari bor, Rabi'a degan. Imom Malik radhiyallohu anhuning ustozlari. Imom Malikdan rivoyat bor. Aytadilarki, bir kishi menga xabar berdi. U Rabi'a ibn Abi Abdurrahmanning oldiga kirdi. Rabi'a yig'lab o'tirgan ekan. Kishi aytgan ekanki, nimaga yig'layapsiz? Desa, ovozi o'sha qaltirab yig'idan aytgan ekanki, sizga mi musibat yetdi? Nima bo'ldi? Boshingizga nima musibat keldi? Nimaga yig'layapsiz? Siz, yo'q, menga musibat kelgani yo'q. Lekin men bugun ilmsizlarcha fatvo berilganligini ko'ryapman.
Bu juda og'ir musibat. Islomning boshiga kelgan eng og'ir musibat ilmsizlarcha fatvo berish deb yig'lagan ekanlar. Sahobalar davrida, Hazrati Umar davrlarida ilmsizlarcha dindan gapirgan odam qamalardi, kaltaklanardi. Bizning zamonamizda eh degan ekanlar. Ya'ni ma'lum mashhur voqeani bir necha bor takrorlaganmiz. Tabaroniyning rivoyatida bor. Aysil ibn kim edi? Shomda bir odam chiqib, dindan o'sha shariatda hech kim tushunmaydigan masalalarni ko'tarib, odamlar ichida tashvishli gap tarqatib yurganda Hazrat Umar radhiyallohu anhu uni toptirib, olib keltirib Madinada enasini yig'latganlar. 15 kun pachag'ini chiqarganlar urib. O'lim yoqasiga kelib qolganda aytganki, "Meni o'ldirib qo'ya qoling, pachag'im chiqib ketdi" degan odam. O'sha dindan gapirgani uchun, dindan bilimsizlarcha fitnali mavzularni tarqatgani uchun. Bugun shunday fatvolar berilyaptiki, bu masalalarga Hazrati Umar ahli Badrni to'plab maslahat so'rardi degan tobiiylardan rivoyatlar bor, sahih. Alloh subhanahu taolo boshqa bir oyati karimada aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La taqfu ma laysa laka bihi ilm." Ilming bo'lmagan narsa ustida turib, "La taqfu ma laysa laka bihi ilm. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." سمع اشتيش بصر كوريش فؤاد عقل فؤاد عقل بلان قلب شنيش بلان بارچس مسؤول در بلغان نرسيني قبرا ورمجن يعني اشتكان نرسيني قبرا ورمجن كورغان نرسيني قبرا ورمجن بر نرسى عقلين توغري كيب قلسى قبرا ورمجن بنين أساسيني شريعتك كوري muvofiqlashtirmaguncha bu narsani ro'yobga chiqarmagin. Nimaga? Hammasidan qiyomatni so'ralamiz. Nimaga shu mavzuni ko'tarayotgan odamlar yuzma-yuz kelib madaniy suratda bahsga yarashmaydi? Chunki bilishadiki, bu masalalarni qo'zg'ayotgan masalalari ilmiy asosga suyanmaganligini bilishadi. Yuzma-yuz kelib gaplashsangiz, bular qilayotgan ishlarining xiyonat ekanligi ochilib, atroflarida ko'zlarini boylab qo'yib, ko'z boylag'ich qilib aldab yurgan odamlarini oldida obro'larini o'ylashib kelisha olmaydi. Soxta obro' ya'ni. Tobut ichida ko'tarib yurilgan obro' u. Sun'iy ravishda shunaqa qilishadi. Nimaga? Chunki shar'iy nuqtai nazardan asoslari kuchli emas. Endi tasavvur qiling endi. Shu dunyoda Qur'ondan, sunnatdan salaf ummatning fahmi bilan dalil masalasiga kelinglar desa, kela olmayotgan shu 3-5 odam qiyomatda qanaqa javob beradi? Nima deydi? Qiyomat kun nima deydi? Hozir biz aytayotgan oyatlarni, biz keltirgan hadislarga yarimta ham hujjat keltira olmaydi deb osmondan gapirayotgan, qiyomatgacha dalil keltira olmaydi deb Yusuf davronlar gapirayotgan 5 minutda o'zini uzr inkor qilayotgan masalada qiyomatda nima deb javob berishi mumkin? Inshaalloh biz qiyomatda najot topishligini umididamiz hammamiz. Lekin shu dunyoda yechilishi kerak bo'lgan masalalarni berkitib odamlarni ko'zini bog'lashdan to'xtanglar, bas qilinglar. Adham Atajonov masalasi. Adham Atajonov shar'iy bilimlarni egallamagan odam. Adham Atajonov qo'lida katta manbasi bor, ya'ni tarjima qilingan, odamlardan buyurtma qilib tarjima qildirilgan, ba'zi odamlardan iltimos qilib tarjima qilingan manbalar bor. Shu manbalar ichida o'zini qilib yurgan ishini qo'llab-quvvatlash uchun iqtiboslarni kesib-kesib foydalanadigan odam. Tarixda hadis ilmi ulamolari, bu Ibn Ma'in, Ali Madini, Sufyon ibn Uyayna, Sufyon as-Savri, Darumi, Daruqutni, bir qancha hadis rijol ulamolari aytadilarki,
ahli bid'atning, ya'ni men bu Adham Atajonovni ahli bid'at demoqchi emasman, usulni aytmoqchiman. Ahli bid'atning qilgan rivoyati agar o'zining bid'atini qo'llab-quvvatlash uchun keltirayotgan bo'lsa olinmaydi deydi. Ahli bid'at bir rivoyatni keltirayotgan bo'lsa, u rivoyat o'zining bid'atini qo'llab-quvvatlash uchun keltirilayotgan bo'lsa olinmaydi. Nimaga? U xolis emas u. Adham Atajonov gap o'yini qilyapti. Gap o'yini Abu Muslim aytayaptiki, nimaga biz dindan ustozlarimizdan o'rgangan narsani o'rgansak, dinni bunaqa o'zbekchadan o'rganma deydi deyapti. Bu gapni ataylabdan noto'g'ri xulosaga olib olish. Chunki bu xulosani orqasidan uning o'zi muxolif deb bilayotgan odamlarni ayblash yotibdi. Kim aytadi o'zbekchada dinni o'rganma deb? O'rgan, o'rganaver. Hech kim to'sqinlik qilmaydi. Kamiljon Abdulla yozyapti. Nimaga tafsirlar unda o'zbekchaga tarjima qilingan? Bular hammasi bekormi? Mana bu toifa, mana bu guruh falsafasidan boshqa diniy suyanchig'i yo'q. Bir joyda gapirsam tili bekilib qoldi debdi. Kimni tili bekildi? Kelsin, Kamiljon Abdulla kelsin. Nimaga tafsir o'zbekcha tafsirlardan foydalansa bo'lish bo'lmasligini gaplashsa gaplasin, o'tiramiz. Lekin tarjima qilingan Buxoriyni Oltin silsilasini tarjima qilganmiz biz bir katta guruh. O'sha joyda boshida ham aytilgan Buxoriyning sahih to'plamlari, hadis to'plamlari bular fiqhi kitob emas bu. Hadis to'plamlari bular. Albatta bular sahih rivoyatlarga suyangan asosli kitoblar. Lekin bularni olib, bularni ichidan biz o'zimiz fiqh chiqarishlikka haqqimiz yo'q. Chunki mujtahid ulamolarining fiqhi asoslariga zid kelsa, 5-chi, 8-chi, 15-chi, 2 milliardinchi mazhab yuzaga keladi. Buni oldini olgan ulamolar. Oltin silsilada ham xuddi shunga izoh berilgan. Hanafi mazhabi olmagan hadislar bo'lsa izoh keltirilgan, nima uchun olinmaganligini. Boshqa mazhablar olishligi boshimiz ustiga, lekin hamma buni murojaat qilishlikka shoshilmasligiga izohlar berilgan. Din o'yinchoq emas. Dinni kim o'yin qilyapti? Dindan xohlagan odam gapiraversa bo'ladi deganlar o'yinchoq qilyapti. Demak, dinni o'yin qilish mana shu. Dindan xohlagan odam gapirsa bo'laveradi degan gapni tagidan qo'llab-quvvatlash, dindan xohlagan odam gapirsa bo'laveradi, bunga bo'lmaydi deganlarni yarimta dalili yo'q deyish bu sehrgarlik. Sehrgarlik. Ma'lum muddatgacha o'zini kuchini odamlarning ko'zini boylab turadi. Ungacha bular o Angliya chegarasiga yetib oladi. Boshqa mavzuga o'tib oladi, ya'ni. Bu mavzuni eslatsangiz hech kim eslamaydi. Lekin ummatni ichidan rahim turdiga o'xshagan ya'ni mutlaqo millat dushmanlari tarbiya topib chiqaveradi. Bu tarbiyani musanniflar qilgan shuni. Juda yaxshi biladi buni. Qaysi gapni gapirayotganligimni. Yoki mirazizga o'xshagan odamlar tarbiya topadi. Mutlaqo dindan, shariatdan xabari yo'q. Harom harishdan parxezi yo'q. Taqvo masalasida dunyoda birinchi o'rinda manman degan da'voni qiladi. Musulmonlarni boshiga tashvish kelsa, sekin chekaga chiqib olib o'tiraveradi. Demak, birodarlar, Adham Atajonovni ya'ni Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislari, Qur'oni Karimning oyatlari, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning tafsirlari deb keltirayotgan gaplariga ma'nosiga qarang, nima ma'noda keltiryapti? O'sha kimgadir shaxsiy adovati bor, o'sha adovatni qondirish uchun keltiryapti. Nasorolarni do'sti bo'lmaydi. Mana tafsir Hazratning kitobidan keltiryapman, deyapti. Ha, tamomda. Mubashshir domlani yomon ko'rasiz-ku, biladi-yu hamma. Mubashshir domlaga nisbatan fursatdan foydalanib hujum qilib olishlik uchun qilyapsiz-ku buni. Nasorolarni do'st tutish, do'st tutmaslik masalasiga tafsilot bilan kirishsangiz juda ko'p gap bor o'tda. Nima uchun qolgan gaplarni keltirmayapsizlar? Ha, shaxsiy adovat ekanda. Ha, shaxsiy adovat. Shaxsiy adovatdan dindan foydalanish deyiladi shuni. Biz biror marta kimnidir shaxsiy adovatimiz bilan shaxsiga nisbatan
oyat keltirib sen mana shunaqasan dedikmi? Yo'q. Demaymiz chunki bu dindan foydalanish bu. Biz umumiy ma'noda aytyapmiz. Biz musannif Adhamni ham shaxsiga, Adham Atajonovni ham shaxsiga, Yusuf Davronning ham shaxsiga, Zufar Abdulloh Zufarning ham mutlaqo ahli bid'atlarning ham shaxsiga dushman emasmiz. Fikriga qarshimiz. Shariatga zid bo'lgan fikrlarga qarshimiz. Bizga ham shaxsiy adovat qilayotganlarni aytamizki, Alloh taolo gunohini kechirsin. Xato haqorat qilyapti deymiz. Lekin dinimizga tajovuz qilsa, uni javobini beramiz. Ba'zan qattiq gapirib yuborarmiz, ba'zan juda og'ir gaplarni gapirarmiz. Xatodir u, lekin nima qilaylik? Dinimiz haqida gapirgan odamga javob berishlik haqqimiz bizni. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarish ham dindan gapirishmi? Albatta, bu umumiy ma'nodagi. Savol Shuhrat Egamberdiyev degan birodarimiz aytibdilar. Lekin yaxshilik deganda muttafaqun alayh bo'lgan yaxshilik, yomonlik deganda muttafaqun alayh bo'lgan, hamma bil ittifoq yomonlik degan masalalarda hamma bir xil. Domla gapirsin, qolganlar jim tursin demaydi unda. Siz ham gapiraverasiz, mana hamma gapiraveramiz. Yomonlikni yomonlik deymiz bu, yomonlik bu. Salafdan yana shunday rivoyat bor. Ba'zi masalalar bor, ommaning ishiga tegishli. Ya'ni yuqorida keldi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan. Ya'ni ommaning ishida gapirishlikda biroz mulohaza bor. Ommaga tegishli bo'lgan masalalarda. Uni orqasida maslahat yotadi, shariatning maslahatlari. Salafdan aytadilarki, shogirdlariga dars berayotganda, sen borgan joylarda ahli ilmlar, e'tiborli ulamolar bir masalada jim turishgan bo'lsa, o'zingdan o'zing gapirib yuborma. Masalaga nima uchun jim turganligini tagini o'rgan. Agar bir gapni gapirishsa, ularga quloq sol va ulamolarni e'tiborini, haybatini himoya qil. Mana shunda dinni himoyasi yuzaga keladi. Yuzaga chiqadi. Xohlagan narsadan gapirish kerak degan gap johillarni qo'liga qilich berib maydonga savorish, ulamolarni borib chopib tashlash deyish bilan bir xil. Trollarga fatvo berish bir xil. Shunga o'xshagan masalalarda ko'p narsalarni noto'g'ri tarafga burishga sabab bo'ladi. Mana shuni aytmoqchi edik, qisqaroq suhbat qilmoqchiman. Hozir biz Hindistonni kindigida o'tiribmiz. Bir hotelmi, hostelmi, xullas yaxshi joyga kelganmiz. Umumiy ma'noda gapimizni xulosalab qo'yaylik. Demak, dindan gapirish, yaxshilikka chaqirish, yomonlikdan qaytarish, tavhid masalalari, o'zingizni doirangizdagi odamlarga dinni amr ma'ruf nahiy munkar qilish, bu farz bu. Hammaga farzi ayin. Hammamizga tegishli bu. Lekin ixtilofli masalalar, ommaning ishiga taalluqli narsalarda hamma xohlagan gapini gapirishlikka targ'ib, bu islom ummatining orasida janjal chiqarishga urinishlikni birinchi qadamlari. Arab tilini bilmasdan dindan gapirsa bo'laveradi deyish, ya'ni o'sha nozik masalalarni aytyapman yana. Arab tilini bilmasdan dindan gapirsa bo'laveradi deyish, bu islom tarixida faqat 2 dona shaxsdan ko'ringan xolos. Adhamayillardan ko'ringan xolos. Boshqa odam bu gapni gapirmagan. Ya'ni umumiy ma'noda gapirmagan. Dinni o'zini qonun, qoidasi, metodologiyasi bor. Agar hamma xohlagan gapini gapiraversa bo'lganda edi, payg'ambarga ehtiyoj qolmas edi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga ehtiyoj qolmas edi. Alloh taolo qodir edi, Ka'bay muazzamiga bitta kitobni tushirib qo'yib, hammang shu kitobga ergashishga haqli edi. Va bu mutlaqo inson zotini boshqaruviga, ya'ni intizomiga, tartibiga zid narsa. Hech kim hech kimga bo'ysunmaydi. Hamma o'zini osmonda ko'radi. Shu Adham Atajonovlar, musannif Adhamlar hozir Toshkentda, O'zbekistonda yagona xolis odamman degan ichida da'vosi bor. Hamma shunga ergashish kerak.
Noto'g'ri birodarlar. Yana bir narsani aytayin. Birlashlik haqida gapiryapman deyapti. Bu g'or sohiblari nomi bilan Qo'qonlik ukamiz. Birlashishlik haqida gapiryapganimizda xulosalarda mutlaqo ahli sunna val jamoani hammasini adashganga chiqargan tarafda. Biz birimiz o'zi asli. Ahli sunna val jamoa qiyomatgacha bir ketadi. Ahli sunna val jamoaning mazhabda 4 ta fiqhiy mazhabi bor. Aqidada 2 ta, ahli hadislarni qo'shsak 3 ta mazhabi bor. Bu mazhabda qiyomatgacha davom etadi. Bular orasidagi ixtiloflar sizi bizlar uchun ittifoq hisoblanadi. Bu nima degani? Masalan, bitta masalada 2 ta ixtilof bor. Deylik, bitta masalada 2 xil qarash bor. U qarash mujtahidlarning qarashlari. Mana shu 2 ta qarash bizga nisbatan ittifoq hisoblanadi. Biz 3-chi qarashni ro'yobga keltirmasligimiz kerak. Bu mujtahidning gapini bunga urushtirib, bu ikkalasidan 3-chi fikrni chiqarsak, 3-chi mazhab yuzaga keladi. Bu xato. Bu bid'at. Maturidiy, Ash'ariy, ahli hadislarning aqida masalasidagi ijtihodlari orqasida dalillari bor. Bularni bir-biriga urushtirib, Maturidiylar bilan Buxoriy aqidasidagi farq, Maturidiylar bilan Sunan ahllarining o'rtasidagi farq, Maturidiylar bilan salaf, Maturidiylar bilan sahobalar o'rtasidagi farq degan gapni chiqarish 3-chi yangi fikr bu. Yangi bid'at bu. Yusuf Davronning ya'ni mavzusi emas bu. Men o'zim shaxsan arab ulamolarining o'zini kitoblarini o'qidim. Ular xuddi shu gapni gapirishyapti. Yusuf Davronga o'xshagan odamlarga Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarni haqorat qilishlik evaziga ilmiy yo'nalish berishyapti. Bu noto'g'ri bu, 3-chi, 4-chi fikr bu. Mana bu bid'atlardan saqlanishimiz kerak. Din masalasi nozik ekanligini tushuntirdik. Dalillarimiz Qur'on, sunnat, hadisdan keldi. Salaf ummatning misollaridan juda ko'p keltirish mumkin. Ulamolar falonchidan so'ra, falonchidan so'ra, qaytishda menga aytib ketsin. Imom Shofiiydan 3 taloq masalasida savol so'rab kelishgan. 3 taloq bikrni, ya'ni hali duxul bo'lmagan qizni 3 taloq bir lafz bilan aytsa. Bu masalaga yo'q, Ibn Abbosdan Ibn Abbos radhiyallohu anhu bilan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan fatvo so'rab kelishgan. Shunda Ibn Abbos aytganlarki, Abu Hurayraga ana fatvo ber endi. Qiyin masala ro'baroyimizga keldi deganlar. Ibn Abbos o'zlari aytib yormaganlar. Shunda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytganlarki, 3 taloq bir lafzda aytgan bo'lsa, 3 taloq tushadi, to boshqa bir eriga tegib chiqmaguncha bunga halol bo'lmaydi deganlar. Ibn Abbos masalani eshitib javob bermayaptilar. Nimaga? Ya'ni duxul qilingan ayolni 3 taloq bir lafzda aytsa 3 taloq tushishligida ixtilof yo'q edi sahobalar ichida. Duxul qilinmagani masalasi ularni o'ylantirdi Ibn Abbosni. Shuning uchun Abu Hurayradan so'raganlar. Endi shundoq bu masalada o'ylanishligi bizni ham o'ylatish kerak. O'ylantirish kerak bizni ham. Yana ulamolar aytadiki, kelgan masalaga tezda javob berishga harakat qilib, dindan gapirishga harakat qilaverish ko'proq tor fikrli, ilmi sayoz odamlarning ishi. Nimaga? Chunki ular masalani faqat bittasini eshitib olgan, o'shani javob berishga shoshiladi. Lekin o'sha masala to'g'risida 70 xil fikr bor. Ya'ni 70 ta odamning ulamolarning gaplarini eshitgan. U odam qaysi biri masalaga hozirgi holatga to'g'ri kelishligini o'ylash uchun vaqt kerak, u shoshilmaydi degan. Demak, umumiy xulosada yarimta emas, ancha-muncha dalil bor ekan. Endi musannif Adhamdan insof shu kungacha kutmaganmiz, ya'ni insofi yo'q odamlar. Agar umid qilamiz, tirik jon qoni aylanib miyasiga yaxshi qon borib turgan bo'lsa, bu gaplardan keyin tavba qilib, aytgan gapi uchun uzr so'rab, ummatga bu xatosini tan olib, bu gapimga amal qilmanglar, qiyomatda buncha mas'uliyatni ko'tara olmayman, oxiratga iymonim bor deb chiqish kerak. Adham Atajonov ham shu ishni qilish kerak. Qilsa, alhamdulillahi robbil alamin, biz birodarlarimizni
dünyada hem ahiratta hem biraderimiz deyimiz, imani, dini biraderi aytyapman ben. Aytishmasa ham aytamiz ki biraderlerimiz bagav aleyna deyimiz, bizge zulüm kılıyetken havariçler deyimiz, bu bizni Hazreti Ali radıyallahu anhuge ergeşip aytyetken yapımız. Altyazı M.K.